Bugungi kunda O'zbekiston ham Yevropa davlatlaridan qolishmayapti. Ikki erkakning jinsiy yaqinlikda bo'lishi, ya'ni LGBTlar bugun shu haqda so'z yuritamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda va Telegram platformalarida bir jins vakillari va translarning kanallari va gruppalarini ko'rib hayron qoladi odam. Shular orasida o'zimizning o'zbek yigitlari shu yo'lga kirishi va erkaklar bilan jinsiy yaqinlikda bo'lishiga nima sabab bo'lmoqda? Ilgari boshqa mamlakatlarda kuzatilgan ushbu holatlar endi mamlakatimizda ham tarqalmoqda. Hatto chet ellarda yashayotgan o'zbeklar tomonidan ijtimoiy tarmoqlarda mamlakatimizdagi geylarning xo'rlanayotganligi. Bu jinoyat emasligini ta'kidlab bir necha murojaatlar va boshqa mamlakatlardagi shunday ish bilan shug'ullanuvchi guruhlar tomonidan o'tkazilgan namoyishlar tez-tez uchrab turadi. Hurmatli Shavkat Miramonovich, men O'zbekistondagi jinsiy ozchiliklar jamoasi nomidan sizga bog'lanyapman. O'zbekistonda LGBT a'zolari juda qattiq ta'qib va ta'ziq ostida yashayapti. Ularni himoya qiling. Faqat mani shuna olib ketmay oilam bor deb tugina bilmasin iltimosimga. Bunday namoyishlar, mitinglar noto'g'ri yo'lni targ'ib qilish emasmi? Bunga misol tariqasida 2021 yil 28 martda LGBT muxlislari Toshkent shahar Amir Temur xiyobonida o'tkazgan mitinglari va o'sha kuni LGBTlarga qarshi norozilik va zo'ravonliklar kelib chiqqanini aytish mumkin. Oxirgi kunlarda Bozorov Miraziz ismli fuqaro o'zining ijtimoiy tarmoqlarida Toshkent shahridagi Xastimon masjidi oldida va Amir Temur xiyobonida noananaviy jinsiy qarashga ega shaxslar tomonidan ommaviy namoyishlar o'tkazish bo'yicha chaqiriqlar bilan chiqqan. Ta'kidlash lozimki, Bozorov bundan avval ham bir necha bor jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan, shaxsning qadr-qimmatini kamsituvchi, millatimizga xos bo'lmagan hurmatcha qiliqlari aks etgan videolavhalarini ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatib, o'zining buzuq xulq-atvorini ommaga namoyish qilib kelgan. Natijada joriy yilning 28 mart kuni uning nomaqbul chaqiriqlarini o'zlariga nisbatan haqorat deb hisoblagan bir guruh fuqarolarimiz bu holat yuzasidan o'z fikr va qarashlarini bildirish maqsadida Toshkent shahridagi Amir Temur xiyoboniga to'planganlar. Buning oqibatida mazkur shaxslar tomonidan ommaviy tartibsizlik sodir etilib, jamoat xavfsizligiga putur yetkazilgan. O'z navbatida huquq-tartibot organlari tomonidan mazkur tartibsizlik keskin bartaraf etilib, huquqbuzarlik keltirib chiqargan shaxslar. Qolaversa, LGBT Telegram tanishuv chatlari internet sahifalarida erkaklarning bir-biriga yozgan yozishmalariga chetdan qaraganda xunuk ko'rinadi. Tasavvurimizga sig'maydigan ushbu holatning targ'ibchilari kundan-kunga ko'payar ekan, kelgusida mamlakatimizda bu illatga qarshi qanday choralar ko'rilishi mumkin? So'zimiz yakunida bir savol bilan murojaat qilmoqchimiz. Erkaklar bilan jinsiy yaqinlikda bo'lishiga nima sabab? Ayollar qolmadimi? Aspekt 24. Voqealar biz bilan yanada aniqroq.